Üçüncü savolim biz o'zimizni lichni endi musofirda hamma o'zi misol kvartirada yashaydi. Uyi endi u xristian odamda, misol musulmon bo'lmagan odamda uy bo'lgani uchun uyda o'sha xristian diniga oid qana elementarli narsalar bor-da. O'shanda biz yashab turib, namoz o'qiydiganmi bo'lsak, o'sha bizga qabul bo'ladimi namozimiz yoki joiz emasmi? Shu haqida so'ramoqchi edim. Endi boshqa din vakilini uyda ijaraga o'tiribsiz. Uni uyida ikonalar bor. Nasroniylik diniga yoki yahudiy uyda siz yahudiylik diniga aloqador atributlar bor. O'sha joyda namoz o'qisam bo'ladimi? Namozim qabul bo'ladimi deyaptilar. Bu masalada biroz kengroq. Namoz o'qiyotgan joyingiz pokiza bo'lsa bo'ldi. O'sha ikonalar boshqasi oldingizda bo'lmasin. Iloji boricha shuni ta'minlang. Namoz namoz bo'laveradi. Tushunarlimi? Ali rahmat kattagon. Salomat bo'ling.